Korrupsiyaga qarshi kurashish doirasida huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida qonun buzilish holatlari fosh etildi. Jumladan Milliy gvardiyaning Toshkent shahar qo'riqlash boshqarmasi Olmazor tumani bo'limi otryad komandiri 1980-yilda tug'ilgan fuqaroning ishonchiga kirib, yuqori lavozimda ishlovchi hamkasblari orqali uning tanishini Milliy gvardiya tizimiga ishga kiritib qo'yish evaziga Mirzo Ulug'bek tumanidagi Ekobozor savdo majmuasi avtoturargohida 5500 AQSh dollari olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Pul qayerda turibdi? 54 dona 100 AQSh dollarlik, 1 dona 50 AQSh dollarlik, 2 dona 20 va 1 dona 10, jami 5,5 ming dollar. Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda esa Milliy gvardiyaning qo'riqlash bosh boshqarmasiga qarashli sog'lomlashtirish oromgohi rahbari xizmat mavqeyidan foydalangan holda 1989-yilda tug'ilgan fuqaroning ishonchiga kirib, o'zining vakolatli tanishlari yordamida uni Milliy gvardiyaning Toshkent viloyatidagi qo'riqlash bo'linmalaridan biriga ishga joylashtirib qo'yish evaziga 1500 AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi. $1,5 dollar. Sanoatdan o'tdingizmi? Nima qildingiz? Qaysi so'mdingiz? Hozirda mazkur shaxslarga nisbatan Jinoyat kodeksining 168-moddasi va 28-moddasi orqali 211-moddasi bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi. Tergov harakatlari olib borilmoqda.